Allah Taala bu dünyanı imtihan, sınav havlusu yaratdı. Şunda ekan, haq bilan batıl daima bir-birinə kurashib keladi. Alloh taolaning nazdida yagona qabul qilinadigan haq bo'lgan islom diniga islom dushmanlari tomonidan har xil qarshiliklar bo'lib kelgan va bo'lib kelmoqda. Xuddi shunday islom diniga mansub bo'lgan toifalarni orasida haq e'tiqodda bo'lgan ahli sunnaning e'tiqodiga ham har xil qarshiliklar bo'lib keladi. Ahli sunnaga qilingan shunday tuhmatlardan bittasi ularning e'tiqodi yahudlarning e'tiqodidan olingan deganga o'xshagan da'volarni aytishgan. Biz rad bermoqchi bo'lgan maqola sohibi ham mana shu mavzuni ko'tarib chiqqan. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Sallallohu alayhi va sallam ala rasulih al-amin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Bugungi va bundan keyingi darslarimizning mavzusi Allohning sifatlari haqida salafiy toifasi va yahudiylarning orasidagi muvofiqlik degan sarloha ostida yozilgan maqolaga raddiya. Alloh taolo bu dunyoni imtihon, sinov hovlisi qilib yaratdi. Shunday ekan, haq bilan botil doimo bir-biri bilan kurashib keladi. Alloh taoloning nazdida yagona qabul qilinadigan haq bo'lgan islom diniga islom dushmanlari tomonidan har xil qarshiliklar bo'lib kelgan va bo'lib kelmoqda. Xuddi shunday islom diniga mansub bo'lgan toifalarni orasida haq e'tiqodda bo'lgan ahli sunnaning e'tiqodiga ham har xil qarshiliklar bo'lib keladi. Ya'ni Jahmiyalar chiqqan davrdan boshlab, hatto salaf solihlarining davrida ham haq e'tiqoddagi ahli sunnadan bo'lgan olimlarni ular mushabbihalar, ular mujassima bo'lgan degan laqablar bilan atab kelishgan bidat ahli. Ahli sunnaga qilingan shunday tuhmatlardan bittasi ularning e'tiqodi yahudlarning e'tiqoddan olingan. Ularning ulamolarini, ya'ni ahli sunna ulamolarini yahudlar bilan aloqasi bor deganga o'xshagan da'volarni aytishgan. Biz rad bermoqchi bo'lgan maqola sohibi ham ayni mana shu mavzuni ko'tarib chiqqan. Ya'ni yahudlarda muqaddas kitob bo'lmuş Tavrotga kelib, mana yahudlar falon sifatni isbot qilyapti. Xuddi shu sifatlarni mana Vahobiylarning kitobiga kelsak, ular ham xuddi shu sifatlarni isbot qilyapti. Yahudlar mana Allohni osmonda deb e'tiqod qilyapti. Vahobiylarning kitobiga qarasangiz, bu ham Allohni osmonda deyapti. Yahudlar Alloh taoloni keladi osmon dunyosiga tushadi deb sifatlayapti. Xuddi shu sifatlarni kimda ham topamiz? Mana Vahobiylarning kitobiga qarang deb turib, ba'zi ahli sunnaning kitoblaridan misollar olib kelib turib, e'tibor bering, ularni e'tiqodi saraflarning e'tiqodi emas, balki yahudlardan olingan e'tiqod degan da'vo bilan chiqqan bu maqola sohibi. Xo'p, maqola sohibi maqolani 7 qismga bo'lgan. 1-chi, 2-chi qismi julus masalasida salafiy toifasi bilan yahudiylarning orasidagi muvofiqlik. 3-4 maqola Allohning sifatlari haqida salafiy toifasi va yahudiylarning orasidagi muvofiqlik. 5-6-7 maqolalarda vahobiy salafiylarning yahudlar bilan tutgan o'rni. Bu yozilgan maqolaga umumiy mulohazalarimiz: birinchidan, omonatsizlik, so'zlarini o'z egasiga nisbat bermaslik bor, olimlarga nisbatan hurmatsizlik bor. Xuddi olimlarning niyatiga kirib chiqqandek, ular falonchani iroda qilgan, bular yahudlar bilan til biriktirmoqchi bo'lgan, va hokazo, bu niyatga kirish bu narsa. 3-dan, tarjimada juda ham katta qo'pol xatoliklar bor. 4-dan, saraflarga tuhmat qilish bor. Saraflarning e'tiqodi bo'lmagan narsani mana saraflar falon deb e'tiqod qilgan, yoki saraflarda yo'q bo'lgan narsani bor, bor bo'lgan narsani yo'q deganga o'xshash da'volar ko'tarib chiqqan, ya'ni maqoladagi umumiy mulohazalar shu. Xo'p, bu maqolaga bermoqchi bo'lgan raddiyamizni 3 qismga bo'lib rad berishni munosib deb bildik. 1-chi qismi umumiy javob, ya'ni shu maqolaning mazmuniga umumiy javob berib o'tamiz. 2-chi qismi batafsil javob. Har bitta maqolaga qisqacha to'xtab o'tib, undagi shu xatoliklarni bayon qilishga harakat qilamiz. 3-chi javob Ash'ari Maturidiylarning o'zini yahudlarga o'xshash ba'zi jihatlarini bayon qilishga harakat qilamiz. Xo'p, darsimizning 1-chi qismi, demak, shu maqolaga beriladigan umumiy javob. Umumiy raddiya 5 nuqtadan iborat. 1-dan, ahli sunna aqida o'rganishlik uchun Qur'on sunnatdan boshqa narsaga muhtoj emas. Ya'ni boshqa dinlarga muhtoj emas deymiz. Balki ahli sunna e'tiqodni va qolgan masalalarni ham Qur'on sunnatda Alloh subhanahu taolo to'liq bayon qilib qo'ygan deb e'tiqod qiladi. Boshqa dinlarga muhtoj emasmiz. Bu boshqa toifalarga kim muhtoj bo'ladi? Qur'on sunnat kifoya emas deganlar. Ash'ariy Maturidiylarning orasida Qur'on sunnat hidoyat emas deganlar bo'ldi. Roziyni so'zlarini o'tgan darslarimizda o'tdik. Qur'on hamma narsada hidoyat emas dedi.
xassatan Allohni tanishlik sifatlarini bilishlik borasida hidoyat emas degan o'zini tafsirida. Va Qur'on sunnatni o'zi kifoya emas deb e'tiqod qiladi ular. Ya'ni Qur'on sunnat to'g'ridan to'g'ri kim uchun hujjat dedi? Musulmon kishi uchun hujjat dedi. Lekin kofir kishiga Allohni borligini isbotlab bermoqchi bo'lsang dedi. Qur'on sunnatni olib kelsang olmaydi-ku dedi. Demak, unga bir aqliy dalil kerak. Deyishtidagin aqliy dalilga o'tishdi. Bu aqliy dalilni qayerdan olishgan? Filosoflardan olishgan. Demak, Qur'on sunnatdan boshqa narsaga ehtiyoj bor deb e'tiqod qilishlik bu qaytaga o'sha ash'ariylarda, maturidiylarda bor shu narsa. Buni biz ularga nisbat berayotgan yo'qmiz, balki tuhmat demasin, balki o'zlarini olimlari ham shu narsani e'tirof qilishgan. Masalan, ash'ariylardan Xattobiy rahimahulloh aytadiki, buni Suyuti rahimahulloh o'zining Savun al-Mantiq kitobida naql qiladi Xattobiydan. Aytadiki, "Innana la nunkiru adillata al-uqul va at-tawassul biha ila al-ma'arif." Ya'ni biz umumiy suratda, ya'ni biz mutlaqo aqliy dalillarni rad qilmaymiz deyapti. ولكننا لا نذهب في استعمالها الى الطريقه التي سلكتموها في الاستدلال بالاعراض وتعلقها بالجواهر وانقلابها فيها على حدوث العالم واثبات الصانع ونرغب عنها الى ما هو اوضح بيانا واصح برهانا يعني سوزن معنا شوكي biz aqli dalillarni mutlaqo inkor qilmaymiz balki Alloh taolani isbot qilishlik uchun ishlatayotgan osha jawhar va arad dalilidan iborat bo'lgan dalilni biz inkor qilamiz deyapti Ash'ari va Maturidiylarni ilmul kalom haqidagi o'sha e'tiqod kitoblari deb e'tiqod qiladigan ilmul kalom kitoblariga murojaat qilsangiz, xususan katta kitoblarga murojaat qiladigan bo'lsangiz, albatta Alloh taolani isbot qilishlik haqidagi bobda mana shu aqliy dalilni keltirishadi. Dunyodagi hamma narsa jawhar va aroddan iborat, jawhar va aroddan o'zgarib turishligidan biz Alloh taolani borligini isbot qilamiz deb juda ham ko'p safhalarda mana shu dalil bilan Allohni isbot qilmoqchi bo'ladi. Bu dalilni Xattobiy rahimahulloh nima deyapti? Biz mana shu yo'l bilan, jawhar va arad yo'li bilan Alloh taolani isbot qilishni inkor qilamiz deb turib, keyin nima deyapti? Va innama huwa shay'un akhadhtumuhu 'anil falasifati va taba'tumuhum 'alayhi deyapti. Buni aslida filosoflardan olgansizlar bu yo'lni deyapti. Bu aqliy dalilni filosoflardan olgansizlar va shunga ergashib shu dalilni Allohni isbot qilmoqchisizlar deyapti. Albatta filosoflardan olib bor narsani shunday botil bilan to'liq olmagan, lekin filosoflardan olib turib, ularga rad beramiz deb rad berishgan ham Lekin mana shu sababli o'zlari ancha xatoliklarga tushgan. Demoqchi bo'lganim, ularning o'zi filosoflardan olganligini Xattobiy rahimahulloh o'zi aytib turibdi. Ikkinchi javob. Bu maqolani mazmuni bilan ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisiga qarshi chiqmoqchi bo'lyapti. Qaysi hadis? Imom Buxoriy o'zini sahihida rivoyat qiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadiki, "Kana ahlul kitobi يقرؤون التوراة بالعبرانية ويفسرونها بالعربية لأهل الإسلام. أهل كتابلار توراتنا إبراني تلدا أقرب، ونو مسلمانلارجا عرب تلدا تفسر كل شارد. شندا رسول الله صلى الله عليه وسلم مدلر، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم، وقولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا. شندا رسول الله صلى الله عليه وسلم أكلاركي أهل كتابلارنا تستخلميلرهم. ularni yolg'onga ham chiqarmanglar dedi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahli kitoblar Tavrotni ibroniy tilida o'qib, arabchaga tafsir qilib berganda musulmonlarga mutlaqo inkor qilinglar dedimi? Yo'q, tasdiqlamanglar ham dedi va inkor qilmanglar ham, yolg'onga ham chiqarmanglar dedi. Ibn Hajar rahimahulloh Fathul Bariyda ushbu hadisni sharhida aytadiki, nima uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tasdiqlamanglar ham, yolg'onga ham chiqarmanglar dedi? Alla yakuna fi nafsi al-amr sidqan fa tukazzibu. Chunki sizlar ular xabar berayotgan narsa, o'zlarining kitobidan sizlarga xabar berayotgan narsa haq bo'lishi mumkin-da, yolg'onga chiqarib qo'ysanglar, haqni yolg'onga chiqargan bo'lasizlar. Aw kadiban fa tusaddiqu. Yoki ular xabar berayotgan narsa yolg'on bo'lishi mumkin, sizlar uni tasdiqlab qo'ysanglar, nohaq narsani haq degan bo'lib qolasizlar. Demak, Tavrotdan xabar berayotgan narsa yoki yahudlarning Tavrotidagi bor narsani hammasi botil ekanmi? Yo'q. Demak, haq bo'lishi ham mumkin, botil bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun ham Nabiy sollallohu alayhi vasallam tasdiqlamanglar ham, yolg'onga chiqarmanglar ham dedi. ابن حجر رحمه الله سوزن دامدا ايتادكي ولم يرد النهي عن تكذيبهم فيما ورد شرعنا بخلافه بزن شريعتمزغا خلاف بوغان جايني تابسك اوراتدا يوكي يهودلارنى سوزيدا اولارنى يالغانغا چقارشليكدان بيز قايتارلغان ماسمز اونى يالغانغا چقاراورامز بو ناحق ايكانليغنى ايتاورامز ديپت ولا عن تصديقهم فيما ورد شرعنا بوفاقه شريعتمزدغى بار نرسا كيسا اوراتدا Demak, uni tasdiqlashdan qaytarilgan emasmiz deyapti. Tasdiqlasak bo'laveradi deyapti. Nabbaha ala zalika Shafi'i, Imom Shofiy mana shunday sharh bergan, ya'ni shu narsaga tanbih berib o'tgan deyapti. Demak, shu hadisdan xulosa qilib olamizki, Tavrotda bor bo'lgan har qanday ma'lumotni
yoki yahudlar bizga xabar bergan, Tavrotni haqida xabar bergan ma'lumotni 3 qismga bo'linarkan. Ular xabar bergan narsani yo shariatimiz tasdiqlagan bo'ladi. Agar shariatimizda bor bo'lsa, o'sha ular xabar bergan narsa shariatimizda bor bo'lsa, demak, uni tasdiqlashligimizdan biz qaytarilgan emasmiz. Tasdiqlasak bo'laveradi, chunki Qur'on o'zimizning shariatimizdan bir xil bo'lib turibdi. Ikkinchi qismi shariatimizga xilof bo'lgan yeri bo'lsa, shariatimiz aytib turgan, xabar berilgan narsaga zid narsa aytib turgan bo'lsa, uni endi yolg'onga chiqaraveramiz. Uchinchi qismi ehtimoli bor bo'lgan narsa. Ya'ni shariatimiz ma'qullamagan ham bu narsani inkor ham qilmagan. Mana shu haqda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima dedi? La tusaddiquhum va la tukazzibuhum dedi. Chunki ehtimoli bor. Haq bo'lib qolsa, sizlar yolg'onga chiqarib qo'yishingiz mumkin, yoki nohaq bo'lib turib, sizlar uni rost deb qo'yib qo'yishingiz mumkin, deyapti. Xo'p, shu maqola sohibi Tavrotda kelgan ba'zi Alloh taolaning sifatlarini olib kelib turib, keyin mana bu salafiylar ham, ohobiylar ham falon sifatlar shu xuddi sifatlarni isbot qilyapti deyishligi bilan yahudlar tashbih aqidasida bo'lgan. Biz inkor qilmaymiz, yahudlar tashbih aqidasida bo'lgan va tashbih aqidasi bor Tavrotda. Allohni axloqotlarga o'xshatadigan juda ham bir jirkan sifatlar bilan sifatlangan sifatlar bor. Lekin hammasi ham butunlay Tavrot o'zgartirib olgan deya olmaymiz-ku. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zi qaytarib turdi, mutlaqo tasdiqlamanglar ham, yolg'on chiqarmanglar ham deb. Demoqchi bo'lganim, bular Tavrotdagi sifatlar bilan ahli sunnada isbot qilayotgan sifatlar bir xil bo'lgan sifatlarni olib kelib turib, mana bular yahudlardan oldi. Yahudlar mushabbiha bo'lgan, tashbih aqidasida bo'lgan, demak ularning aqidasi botilligida shak shubha yo'q. Va shularga muvofiq bo'lib turgan endi ularning aqidasini ham botil ekanligida demak shak shubha yo'q demoqchi bo'lyapti. Ha? Mana bu suratda fikrlash, bu suratda e'tiroz bildirishlik Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana bu hadisiga ochiq qarshi chiqishlik. Chunki ular o'sha Tavrotdan keltirgan sifatlarini ochiq yolg'onligini nima qilyapti? Botil ekanligini taraddudlanmasdan, hech qanday ehtimolsiz buni botilligini e'tiqod qilib qo'yapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yolg'onga chiqarmanglar deb turibdi. Xossatan ular shu mana qaraylar, bular aytayotgan sifat ularda ham bor. Aytayotgan sifatlarini hammasi istisnosiz Qur'on sunnatda bor sifatlar. Ba'zilari zaif bo'lishi mumkin, ba'zilari ochiq kelmasa ham ma'no bilan kelgan bo'lishi mumkin, lekin Qur'on sunnatda bor sifatlar hammasi. Demak, Ibn Hajar rahimahulloh aytganidek va Imom Shofiy aytganidek, qaytaga bizning shariatimizga muvofiq bo'lganligi uchun ularni hatto tasdiqlasak biz qarshi chiqqan bo'lmaymiz hadisga. Nimaga? Chunki masalan yahudlar Alloh taolaning osmonga tushadi degan joyga kelgan bo'lsa, shu sifat o'zi biz hadisda ham turibdi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda Buxoriyda kelib turibdi. Demak, bu bir muvofiqlik, oradagi bu muvofiqlik ahli sunna u e'tiqodini yahudlardan oldi degan narsaga dalolat qilmaydi, balki yahudlarni ana o'sha e'tiqodi o'zgartirilmay qolgan ekanligiga dalil deymiz. Biznikiga muvofiq kelganligi uchun deymiz. Qur'on sunnatga muvofiq kelganligi uchun. Xo'p, 3-chi nuqta. Agar ahli sunna isbot qilgan ism sifatlar Tavrotda bo'lganligi uchun, Tavrotda bor bo'lganligi uchun, ya'ni ahli sunnaning e'tiqodi yahudlarning e'tiqodidan olingan ekan deilsa, ular shu narsani da'vo qilib chiqishdi. Unda Ash'ariy, Maturidiylar ham e'tiqodini yahudlardan olgan ekan degan narsa kelib chiqishga to'g'ri keladi, chunki ular isbot qilgan sifatlarning o'zi ham yahudlarda bor, Tavrotda bor. Xo'p, hozir Tavrotdan men nima Tavrotdagi bor xususlarni keltiraman. Xo'p, جاء في سفر صموئيل الأول الرب إله عليم يعني التوراة أساسي بيشتا سفر بار بيشتا كتاب بار وكين بيشتا كتاب كملحق وكين كتاب لا بار كين خد قرآن بارجا كين سورة لرجا آيات لرجا بولين جندك توراة تهم وشا كتاب لرنا نام بار مثلا يارتش كتاب سفر الخروج تشخش كتاب ديدا وهكذا كين إصحاح دب قيادة إصحاح بوشا nima pora deganga o'xshash Tavrotdagi keyin oyatlarni faqro deb qo'yishadi, abzas degani o'zi asli, ya'ni bizdagi o'sha Qur'ondagi oyatlarga to'g'ri keladi. Xullas o'sha Sifru Samawil al-Awwal, Samawil al-Awwal kitobida keladiki, Ar-Robbu ilahun azim. Rob buyuk ilohdir deb keladi. Ishoh 2, faqro 3, 3-chi faqro. Takvin kitobida, yaratish kitobida keladiki, فَسَمِعَ اللَّهُ صَوْتَ الْغُلَامِ Allah Ta'ala bu balanı avazını işitti degen nasıl kigen. Yana takvin kitabı da İshah 48, fakra 3. Allahu el-Qadiru ala kulli şey. Allah Ta'ala hemen nesine qadir degen söz kigen. وَفِي سِفْرِ إِشْعِيَا هَكَذَا يَقُولُ الرَّبُّ أَنَا الْأَوَّلُ وَأَنَا الْآخِرُ وَلَا إِلَٰهَ غَيْرِ İşعِيَا kitabı da Allah Rabb bugen zat şunu dedi beytedi. Min, evvel men, ahir men. ولا اله غيري ان ازغى اله يخدب كلاد
في سفر اللاويين، لاويين كتاب ذا لا تدنس اسمي القدوس من قدوس اسم من أيغاست خميلة ذب كلا ذا مزامير كتاب ذا كلا ذكي الرب عادل ويحب العدل الرب عادل ذات وعدالتني أشكر ذا تثنية كتاب ذا كلا ذكي وليس إله معي من بلان برقى برام بر إله يوك أنا أميت وأحيي من ألترما وتلترما ديغان كلا ذا وفي سفر إشعياء إشعياء كتاب ذا كلا ذا أنا الرب المتكلم بالصدق من رسوز ليدغان رب من ذب كلا ذا وفي سفر العدد عدد كتاب دائسة قل لهم حي أنا يقول الرب ولارجع أيتين رب من ترك من ذب أيتي أبتدب أيتين ذات يتبر بريلا يهود لأن كتاب دا دمك الله تعالى بيوك إله ذب كل يبت أشعر لك سؤال بيرامس الله تعالى بيوك إله ذب يترف الأسلام لا إنكار قصة كافر بولاد هذه دي إسوات فلاد Tavrat'ta hem kirli yaptı. Bu Yahudilerin itikadımız mı? Allah-u Teala balanın avazını eşittir yaptı. Eşit sıfatını ispat kirli yaptı. Allah-u Teala hemen her şeye kadirliğini ispat kirli yaptı. Allah-u Teala evvel ahir de yaptı. Çünkü itikad kirli aslamı evvel ahirliğini itikad kirli. Allah-u Teala'nın Kuddus ismine iman kettir aslamı. Yahudilerim la tüdennüsü ismil Kuddus de yaptı. Yani Kuddus ismini ayağı sıkım eyle edip durdu. Tavrat'ta kip durdu. Yine Tavrat'ta Allah-u Teala adaletli de yaptı. Adaletini yakış göredi de yaptı. Adıl zattı kirli. Allah'ın adilliğini ispat kılasılam. Tavrat'ta minne özge ilah yok diyebdi. Allah'ın özge ilah yokluğunu şahadet bilasılam. Bir şeydi. Min öltüremem, min tırıltıremem diyebdi. Eşari'yi maturidilerim. Allah öltüredi, Allah tırıltıredi dedi. Min Rasulü'nün sığırıcı ilahmen diyebdi. Allah'ın kalam sıfatını maklisi yaptı. İspat kılışı yaptı. Eşari'yi maturidilerim Allah'ın kalam sıfatını ispat kıladı. Bu itikadıyla hemen Yahudilerden alıp durup tükü desen ne deyip cevap verirseler? Bizden kuddu şu cevaptı birimiz deyimiz. Yani tabii ki Bunlar ne demek cevap verirdi? Biz bu sıfatlarını, yok ki bu isimlerini, Allah'ın Kuddus ismini ispat kısak, yok ki eşitledi, köredi desek, Yahudilerden abi ispat kılmadık dedi. Cevap veriş mümkün bugün cevabı şu, yok ki Kur'an sünnet bilen bu sıfatlarını ispat kılmayı dediğinler, akıl bilen ispat kıldık dedi. Şu ne demek cevap verişedi? Yahudilerden agen yok muyuz dedi. Bizden Kuddus şu cevaptı birimiz. Biz Yahudilerden agen yok muyuz biz? Biz şu Kur'an sünnette bir nesana ettik. Ahli sünnet alımları şu Kur'an sünnette bir nesana ettik. Çünkü itikad kılıştı. Şuna ligen. Demek bu muvafıklık bilen bu Yahudilerin itikad deyken, itikadın şunlardan abdi deyken nasıl gibi çıkmaydı. Kızı da şundaki, bizini ayıplayarken bana şu ayıp bilen Şiyeler Eş'arilerini ayıplayan. Matur değil, Eş'arilerini özünü ayıplayan. Şiyelerden Ce'far-ı Subhani deyken kişi Eş'arilerine karatıp ayıtadı ki, sizler Allah-u Teala'nın kıyamette görüş mümkün de beytesler. İtikad da, yani Eş'ariler, Matur değil, Ahl-ı Sünnet hepsi kıyamette müminler Allah-u Teala'nın kör adedip itikad kılamız. Qarang, boyagi shiya bo'lgan Ja'far as-Subhani aytibdiki, Alloh taoloni ko'radi degan bu e'tiqod sizlarga yahudlardan kirgan e'tiqod deyapti. Yahudlar Alloh taoloni qiyomatda bandalar ko'radi deb e'tiqod qiladi, sizlarning bu e'tiqodingizlar yahudlardan kirgan degan shubhani tashagan. Ash'arilardan Sa'id Fuda, hozirgi Ash'arilar orasidagi bir alloma, katta alloma deb bilishadi. Urdunlik Sa'id Fuda degan kishi shu Ja'far as-Subhaniga rad bergan. Mana shu so'ziga Bu raddiyası internette topuş mümkün isteyen kişi. Ayet yaptı ki, hazır karayın, biz bir mabir cevabı itibar vereyim. Minel vâdihi enne hâdel kelam yümkün en yenakise aleyhim deyetti. Lianne ba'dal yehud kânu yekulûn binefir rü'yeti kemâ huve ma'lûm deyetti. Ularının bu sözü, yani şiyaya rad verip ayet yaptı. Ularının bu sözünü özleriye kaydarışımız mümkün deyetti. Demek ki, çünkü Yahudların arası da hem, Xuddi Alloh taoloni qiyomat kuni bandalar ko'radi deganlar bor bo'lgandek, Alloh taoloni ko'rishlikni inkor qiladiganlar ham bor. Nimaga endi sizlar Alloh taoloni qiyomatda bandalar ko'rmaydi deyishlik bilan sizlar yahudlarga muvofiq bo'lmayapsizlar deb javob beryapti. Xuddi biz yuqorida bergan javobni beryapti. Ya'ni biz ham hozir ular isbot qiladigan sifatlar ya Tavrotda borligini hozir isbotlab berdik. Nimaga endi sizlar shu muvofiq bo'lgan sifatlar bilan yahudlar bilan oralarda muvofiq bo'lgan sifatlar bilan yahudlarga o'xshagan bo'lmayapsizlar-u? Ya e'tiqod bilan yahudlardan olgan bo'lmayapsizlar, bizlar e'tiqodimiz yahudlardan olgan bo'lamiz. Nalga? Keyingi javobga qarang. Xossatan annahu la yujadu hadisun wahidun binafi ru'yati sarohatan. Biron bir joyda ochiq Alloh taoloni bandalar ko'rmaydi degan joy bormi deyapti. Yo'q-ku deyapti. Keyin aytadiki, ma'a annahu yujadu ahadisu adida tusbitu sarohatan, tusbituha sarohatan. Balki bir qancha hadislar Allohni ko'rishligi, bandalar Allohni ko'rishligini isbot qiladi deyapti. Xuddi shu javobni biz ham beramiz. Sizlar bu e'tiqodingizlar bilan, bu sifatlarni isbot qilishliklar bilan yahudlarga o'xshayapsizlar degan sifatlar hadislarda, oyatlarda kelgan deymiz.
Allohni osmondaligi, Allohni arshdaligi qancha oyat, qancha hadisda kelgan? Allohni osmon dunyosiga nozil bo'lishligi qancha hadislarda? Mutawatir hadis. Bu hadis mutawatir. Va hokazo. Xo'p, endi ular shuni inkor qilyapti. O'zlari esa nima deyapti? Arshdaligini inkor qilib, makoni yo'q deyapti. Olamni ichida ham emas, sirtida ham emas. Xo'p, olamni ichida ham emas, sirtida ham emas degan bitta hadis olib kelib berasizmi? Oyat olib kelib berasizmi? Hozir buni javobiga qarang, e'tibor bering, Said Fudani biron joyda Allohni ko'rmaydi degan joyi bormi deyapti. Lekin uni aksi bo'lgan Allohni ko'rishligi haqida hadislar bor deyapti. Biz ham xuddi shu javobda ham biron bir joyda Allohni Alloh taolo olamni ichida ham emas, sirtida ham emas degan narsa joyi bor ekan, balki Allohni osmonda degan, osmonda haqida ekanligi oyat hadislar juda ham ko'p. Yuzlab oyat hadislar bor, agar jamlayman desangiz. Uchinchi javobiga e'tibor bering. Davomiga, so'zining davomiga e'tibor beraylik. Walau kanatil yahudu tuthbituha wal islamu yanfiha. Agarki mana shu sifatni deyapti. Yahudlar isbot qilgan bo'lsa-yu, lekin islomda bu botil narsa, botil e'tiqod bo'lib, islom buni inkor qiladigan e'tiqod bo'lganda edi, deyapti. Anabbaha an-nabiy sallallohu alayhi vasallam ila zalika walau bi ba'd al-ahadith. Payg'ambarimiz sollallohu shu narsaga tanbeh berib ketgan bo'lish kerak edi, agarki ba'zi hadislarda bo'lsa ham. Bu bularni bu e'tiqodi nima? Botil e'tiqod deb tanbeh berib ketish kerak edi. Ha, biz ham xuddi shu javobni beramiz. Agar Alloh taoloning osmonga tushishligi, Allohning arshida bo'lishligi va Alloh taoloning qiyomat kuni o'ziga loyiq ravishda kelishligi va hokazo, masalan, ular aytayotgan shu bizni yahudlar bilan muvofiq deb ayblayotgan sifatlar botil bo'lganda, yahudlar isbot qilib, islom inkor qilgan bo'lganda, ba'zi hadislarda bo'lsa ham inkor qilish kerak edi. Bitta oyat, bitta hadis bo'lsa ham kelmaydimi? Balki oyat, hadislar shuni nima takrorlab, shu narsani isbotlab keldi. Keyin so'zini oxirini nima deb tamomlaydi? Aytadiki, inna nuridul qawla بأن هذا الأسلوب من مناقشة الأفكار أسلوب هابط وباطل ديت. يعني فكرلارنا بندي أسلوبتا مناظرة مناقشة قلشليك جدا هم رزيل تبان باطل أسلوب ديت. بزان بو مقالة صاحبي أتا ديان سوزن شو يعني سعيد فودان أتا ديان سوزن أزغي خيترامس. يعني بو صورت تا أبكيب تروب مثلا سلا أتا كان نسا يهود لار ديان بارا كان دمسلا عقيدة إلا يهود لار عرس لار ديان بو شو صورت تا بو أسلوبتا مناقشة قلشليك بو سعيد فودان أتا كان ديك باطل. Juda ham razil tuban uslub bu.